Yaxshimisan, yaxshimisanmi, sog' salomat. Sog'lig'ing yaxshimi, bolam? Yotimman dam olib. Qo'limga telefon tushib qoldi, gaplashib qo'yay dedim. San tinch bo'lsang bo'ldi. Agar qiynalgan bo'lsang, tashlaginda, yo'l kiraga pulingni topganda qayt. Bu shart emas sani yoqda yurib ishlab pul topishing. Qisilma, qizim, hammasi yaxshi bo'ladi. Hamma joyda o'ziga yarasha tosh tarozi bo'ladi. Issiqlog'i bo'ladi, yengilligi bor, og'irligi bor. O'zingni ehtiyot qil, sog'lig'ing kerak menga. San keraksan menga. Qolganini Xudo. San tinch bo'lsang, sog' bo'lsang, salomat bo'lsang, hammasi yaxshi bo'ladi. Mayli, tinch bo'l, qayerda bo'lsang ham oson. Harakat qil.